Assalomu alaykum do'stlar. Yana bugun sizning e'tiboringiz markazida ta'sirli va ibratli hikoyalarni o'z do'stlariga ilinishni xohlaydigan yagona kanal Big Admin TV yana o'z ishini boshladi. Tunda kasalxonada navbatchi edim. Bizda og'ir bemorlarning o'zi yo'q. Shuning uchun navbatchilik osuda o'tardi. Soat 2 lardan o'tganida tashqaridan shovqin eshitildi. Itlarning irillashi, akillashi va erkak kishining dahshatli chinqirig'ini eshitib hamshira bilan tashqariga otildik. Ovoz qorovul Erkin amakinikiga o'xshardi. Dilimizda bitta savol tinchlikmikin? Nega bunaqa yovvoyi tarzda baqiradi? Qorovulning kulbachasiga qanday chopib borganimizni ham bilmayman. U yerda hech kim yo'q edi. Shundagina ovozlar bog' tomondan kelayotganimga amin bo'lib o'sha tomonga chopdik. Katta o'rik tagiga yetganimizda qorovulning o'zi paydo bo'ldi. Qorong'i bo'lgani uchun qo'l telefonlarimizning chiroqi yoqilgan. Nonni Erkin amakiga to'g'irladim. Uning hamma yoq qon. Yaktagi va shimi yirtilib ketgan. O'n cho'g'li jangari bilan yoqalashganga o'xshar. Dag'dag' qaltirar. Yaqinroqda esa hamon itlarning akillashi eshitilib turardi. Tinchlikmi? Deb savol berishim bilan ikki qatlab yonimga keldi. Shundagina uning qo'llarida nimadir borligiga ahamiyat berdim. Qarasam, undan ko'ra qaramaganim, ko'rmaganim yaxshi edi. Uning qo'lida hamma yog'i tishlab, bir oyog'i deyarli g'ajib tashlangan chaqaloq bor edi. Vrachman. Bundan battar ahvoldagi bolalarni ko'rganman. Desam mubolag'a emas. Ammo hozir ko'zim tushib turgan manzara dahshatning o'zginasi. Uncha-muncha odam qarab tura olmasdi. Qizim, qarang, balki tirikdir. Itlarning og'zidan tortib oldim. Jon bolam, yordam bering. Uni qo'limga olib ichkariga yugurdim. Murg'akkinaning ustidagi kiyimlar ilma teshik bo'lib ketgan. Bo'ldira va yelkasidan tizillab qon ketardi. Muolaja xonasida yetib kelib chiroqni yoqdik. Tashqarida qorong'uda ko'rganimiz xolva ekan. Taxminimga ko'ra hali chillasi chiqmagan chaqaloqning birorta tishlanmagan joyi yo'q. Bel tomonida esa bir bo'lak laxta go'sht daftar varog'idek ochilib, qovurg'a va umurtqa pog'onasining bir qismi asab va qon tomirlari ko'rinib turardi. Yurakchasi, o'pka va jigarlari joylashgan ko'krak qafasi ham ilma teshik, yuziga ham tish izi botgandi. Bolada jon alomati sezilmasdi. Shunday bo'lsa-da, tez tibbiy yordamni berishga urinib ko'rdik. Hamshiralarga nima qilish kerakligini buyurar ekanman, ko'zimdan tirqirayotgan yosh to'xtamaydi. Qanday qilib bola bu ahvolga tushdi? Nega daydi itlarning yemishiga aylandi? Onasi kim? Qani degan savollar miyamda uzg'on. Ammo jarrohlik stolida yotgan bu tilsiz
begunoh norasida javob berishga qodir emasdi. Klinikamiz yangi. Ko'p uskunalar o'rnatilmagan. Ammo chaqaloq ham o'lik-ku. Deyman-u, baribir nimadir qila oladigandek hamkasbim bilan yuragini ishlatishga urinyapmiz. Tinmay Allohga yolvoraman. Nima deyayotganimni bilmayman-u, ko'zim bolajonda. Qalbim esa munojat bilan band edi. Jarrohni chaqirdik. Kap-katta, 40 kirgan erkak izillab yig'lar ekan, bu holatda kattalar ham tirik qolishi dargumon. Bekor urinyapmiz, opa, deb qo'llari qaltirardi. Qaltiramay jarohatlarini tikking. U ko'p qon yo'qotyapti. Qaltirama. Xayr, tabiiy ohangda yangragan buyruqdan so'ng jarroh o'ziga kelib, g'ajilgan oyoqchadan chiqib turgan qon tomirini qisqich bilan qisib ishga kirishdi. Bir unga emas, hammaga baqiryapman-u, bundan natija chiqishiga ishonchim tobora so'nib borardi. Hamshiraning qo'ng'irog'idan so'ng yetib kelgan ichki ishlar xodimlari ham bolaning holatiga qaray olishmadi. Bir muddat qarab turishgach, endi kesligini ta'kidlab tashqariga chiqishimizni va ishlariga xalaqit bermasligimizni talab qilishdi. Ammo shu vaqt mo'jiza ro'y berdi. Ha, mo'jiza. Mehribon Alloh o'zingizga shukr. Chaqaloq mushukchaning miyovlashiga o'xshagan ovoz sas berdi. Suniy nafas berilayotganimni to'xtatayotgan yurakni ishlatishga uringanimiz yoki iltijolarimizmi bilmadim. U qanaqa kuch bo'ldi ekan. Bolani narigi dunyodan qaytardi. Uni jarohatlarini tikib kerakli birinchi yordamni berdi-ku, ortiq ushlab tura olishga haqqimiz yo'q edi. Sababi klinikamiz xususiy. Boya aytganimdek, yangi ochilgani uchun kerakli uskunalar yo'q. Yaxshi jihozlangan va ixtisoslashgan kattaroq kasalxonadagina yuragining hayotini saqlab qolish mumkin. U nafas ola boshlaganini bilan ahvoli o'ta og'ir edi. Yetib kelgan reanimobilni garchi shifokor bo'lsa-da, o'zim u bilan birga jo'nadim. Ertalabgacha 7-8 tanishimni uyg'otib, bolaga qon topshirish uchun chaqirdim. Baraka topinglar. Kim ekanliklarini aytmayman. Annaklasnikidagi ikki yigit ham bor. Bir og'iz gapim bilan yetib kelishdi va qon berishdi. Kasalxonamizga qaytganimda bu voqeadan hamma xabardor bo'lgan. O'z dardi o'ziga yetarli bemorlar ham biri qo'yib, biri bolaning ahvoli haqida so'rardi. Juda charchaganim bu bo'lsam ham uyga qayta olmadim. Ichki ishlar bo'limiga borib guvohlik berishimiz shart edi. Qorovulning holiga qarab bo'lmaydi. Oppoq soqoli titrab, hali ham ko'zlari nam. Men har 20 daqiqada qahramonimiz yotqizilgan kasalxonaga qo'ng'iroq qilib, ham kasblarimizni savolga tutaman. Biz holat bo'yicha tushuntirish xatti yozib bergan nimizga qadar bechora norasidaning onasi ham topilibdi. Men uyda noqonuniy tug'ilgan, gunohning mevasi, shuning uchun tashqarida qoldirilgan va itlarga talangan
deb uylagan edim. Adashibman. Uni tuqqan hayvon. Kechirasizlar. Romning xasmi halola. Nikohidagi xotini ekan. Nima uchun kichkintoy bu ahvolga tushganini so'rarsiz. Kelinchak Rossiyaga ishlagan ketgan. Eri telefonda sal qattiqroq gapirib qo'ygani uchun alamni zurriyodidan olibdi. Nima dedi? Gapiring. Mirzaeva. Nima jim o'tirasizmi? Ya eshikdan kuzatar ekanman ona nomiga nomunosib bag'irtosh maxluq qornida 9 oy ko'tarib yurgan o'g'ilchasining ahvoli haqida qiziqmayotgani uchun bug'ib o'ldirishga tayyor edim. Gapiring, eringiz nima degandi? Taloqmi? Yo'q dedi u. Ensasi qotib, o'g'il tug'sang brilliant ko'zli komplek olib beraman degandi. Endi o'shani olib bera olmasmish. Rossiyada krizis chida deb bahona qildi. Keyin nima bo'lganiga aqlim yetmay qoldi. Ayolga savol berayotgan tergovchi bir musht bilan u ma'lumnomani yiqitib duch kelgan joyiga ayamay tepa boshladi. Mirshablarni vahshiy deb eshitganman. Ammo hozir vahshiylashib ko'zi qonga to'ylgan tergovchini harakatlarini yoqlab unga qo'shilishga ham tayyor edim. U tunda kasalxonamizga borgan va milt-milt yig'lagan. Ko'ngli bo'sh, militsiyaga sira ko'rsamasdi. Agar 3 kishi arang to'xtatib qolishmaganda, jazoga loyiq iblisning o'lib qolishi aniq edi. Uyga qaytyapman-u, o'zimga savol beraman. Brilliant ko'zli zirak Alloh bergan bebaho omonatdan qimmat turarmidi? Erining bir og'iz gapi uchun qiynalib tuqqan arzandasidan ketish mumkinmi? Men ham ayolman, onaman. Turmush o'rtog'im ba'zan nimalar demaydi. U va'da bergan qancha narsalar ikkalamizning ham esimizdan chiqib ketadi. Ammo biror marta o'sha arzimas matohlarni deb qora ko'zlarimdan alamimni olmayman-ku. Dunyoda minglab tirnoqqa zor insonlar bor. Bitta bola uchun hamma brilliantlaridan voz kechishga tayyor ayollar ko'p. Eriga achchiq qilib farzandini telefonda gaplashib o'tirgan joyiga ko'chadagi o'rindiqqa qoldirib kirib uxlab qolgan kelin o'zbekmi? Musulmonmi? Men afsuski u o'zbek. Men afsuski u musulma. Yo al-Hazar. Nafs qo'llarga o'zing insof ber. Bu nobakorlarga bola emas. Buyi barobar tilla va brilliantlar berir. Ularni shu holatida ko'mib tashlasang bo'lmaydimi? Kun bo'yi kayfiyatim bo'lmadi. Chopqillab yurgan kichkintoyimga qarasam, hamma joy yirtilib yotgan bo'laka ko'rinaveradi. Uning hayotga qaytgani mo'jiza. Ilohim, otasi tezroq qaytib, uni bag'riga olsin. Ona nomiga nomunosib bu alvastini esa o'sha itlarga taratishga ham roziman. Zero unda momo havodan qolgan muqaddas suyug'i onalik mehri borligiga zarracha ishonmayman. Balki noto'g'ri xulosa qilayotgandirman. Qanday? Qaydam. Ammo 2015 yilning 29 iyulini
qiyomatga qarab unta olmasam kerak. Balki kecha qiyomat guvohi bo'lgandirman. Al-Hazar. Azizlar, agarda hikoyamiz yoqqan bo'lsa, albatta kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va like'lar bosib tashlashni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.